Lekin mana qarangki deydi, bashariyat nafsiga iymon haqiqati oliy kelgan paytda bu yer yuzidagi hamma quvvatdan oliy kelar ekan unaqangi iymon. Yer yuzidagi hamma quvvatdan oliy quvvatga aylandi ular iymoni mana. Tog'utlarning zarbasi ham hech narsa bo'lmay qolar ekan unaqangi iymon qarshisida deyapti mana. Alloh hujjat qoyim qilish uchun shunaqa odamlarni chiqarib qo'yar ekan-da. Masalan, oson emas aslida. Shariat ruxsat bergan deb o'zicha inson xilalarni olib, shar'iy xila deb o'sha vaziyatlardan mana sehrgarlar ham chiqib ketsa bo'lardi-da. Lekin o'sha yerda o'sha fir'avnlarni burnini yerga chiqarish uchun ruxsat emas, azimatni olayotgan odamlarni chiqarib qo'yar ekan-da Alloh taolo. Lekin o'sha yerda o'sha fir'avnlarni burnini yerga chiqarish uchun ruxsat emas, azimatni olayotgan odamlarni chiqarib qo'yar ekan-da Alloh taolo. Lekin o'sha yerda o'sha fir'avnlarni burnini yerga chiqarish uchun ruxsat emas, azimatni olayotgan odamlarni chiqarib qo'yar ekan-da Alloh taolo. Masalan, bugungi kunda mana Saudiya qamoqxonalarida qarang, olimlarni mana Shayx Sulaymonovga o'xshagan, Tarifiga o'xshagan, Xolid Rashidga o'xshagan olimlar masalan. Ha, qamoqda 30 yildan beri, 20 yildan beri yotibdi. Ha, ruxsat bergan shariat shu paytda ular ham bunday bir tavriya qilib, gap o'yini qilib, bunasi qilib bo'ldi, kechiringlar bizni deb chiqib ketsa bo'ladi o'sha yerdan. Lekin yo'q, Alloh ularga o'shanaqangi paytda mana ruxsat emas, azimatni olishlikni berib qo'yganda, hujjatni qoyim qilish uchun tog'utlarning bo'yniga. Ha, bizga Firavn mayda katta-katta vazirliklarda aytayotgandi, da'vo qilayotgandi, bizga endi ertaga ham qiyomatda sizni oldingizda ham katta-katta bir vazirliklar, bir sizni oldingizda tirilamizmi yoziga deb so'rayotgani ham yo'qdi, hattoki qarang mana. Xuddiki ta'bir joiz bo'lsa, haligi qushlar yoki unaqangi mana hasharotlar bir joydan yorug'lik chiqayotgan bo'lsa, mana lampaga qarab shunday o'zini uradiku, nima bor uni orqasida? U chiqib keta olamanmi o'zi bu yerdan, chiqib keta olmaymanmi, o'ylab o'tirmaydi. Zulmatdan nurga o'zini uradi. U yoq nimaligi qiziqi yo'q unga. Firavnning sehrgarlari ham xuddi shunaqa bo'ldi demoqchi-da. Zulmatni ko'rdida ular, nurni ko'rdida o'zini urdi, shu nurga qaradi. U yoqda nima bor bizda jannatda? O'zi bir narsa bormi, so'rab ham o'tirgan. Bismillahir rohmanir rohim.